Qo'ygani faktmi, Dilshodni? Faktmi deyapman? Deb qo'ygan yo'q. Toshtirmadaman, Gvardeyskiydaman deb yuborgan gapi bormi? Toshtirmadaman deb rohatdaman degan. Men aytganman u gapni. U aytdi-yu, rohatga ketyapman turib hozir. Gvardeyskiydaman degan gapi bormi? Вспомнишь такое слово? Ha, keyin so'mbala oshib kel bo'lmasam degansiz. Ha, keyin u 5 minut ichida rohatga yetib oldi Gvardeyskiydan. Прикинь, через самолет или через нет. И kiryapti-da, Paynetdan pul to'layapti. Прикинь, aka nomerimga 10 ming tashlab yuboring, rohatdagilar uni nomerini biladi. Кто он? Балабол? Балаболmi deyapman? Bittada javob ber, Diyor. O'zingga o'zing tilayapsan. Ya'ni хочу. Сука menga to'g'ri qarayman desangiz, Dollarga qarab turibsan, ko'zing kassa o'jala. Nogiron deyishingga qo'toq bormi? Bu gap men gapirmadim, aka. E kim gapirsa ham sen aytishing kerak edi. Qani nogironligim? Qayerda ko'ryapsan nogironligimni? Yo'q, uni men yozmay, mana oxirgi degini Dollarga keltirgan gaplarni men aytdim lekin, aka. Darazim edi, aytimi Murod to'g'ri kelmayapti, вообще aytsam. А так nogiron sansan. Это тоже факт. Mana menga qarasang, Diyorga qara. Как Dollarga qarab turibsan. Menga qarayman desangchi, mana bundoq turishing kerak bo'lib qoladi. Rasmlarga tushishingdan bilmaysanmi o'zing? Nogiron sansan, сука. Quyon ham sansan. Quyon bo'lmasang jalab. Okey, ko'rishib olaylik deb hal qilaylik derding. Telefon qilmasdan через konferensiya kulib, xingil xizilaymisan, jalab. Odam uyalishi kerak, jalab. 13 minut ichida 15 minut kulsa jalab. O'zi 13 minutlik dis bo'lsa. Ha, как это понятно? Xingil, xingil, xingil. Моральный sikkamiz deb o'yladi. Fanatlikka yopishma. Mani фанатка larimchi, men o'lganimdan keyin ham, не дай бог, o'lganimdan keyin ham bir kun baribir o'laman. San ham o'lasan, hamma o'ladi. Hamma o'tkinchi. O'lgandan keyin ham eshitadi ular. Но san ёбаный, никто o'lguncha qolib ketaverasan. Я этого хотел тебе сказать. Sanga nima deyman? Nima deysan o'zing bilan? Shuncha bola oldida, shuncha joyda et. Nima o'zingga talab qilasan, использовать qila olasan?